Mana, hurmatli o'quvchilar, buni ko'p so'raysizlar, buni yo'llarda ham, ko'chalarda ham kimdir qiziqib ham so'raydi shu holatda. Agar yo'l transport hodisasi natijasida hech kim jabrlanmasa, moddiy zarar esa ahamiyatsiz bo'lsa, haydovchilarning o'zlari hodisa ro'y bergan joyni tark etib, Davlat yo'l harakati xavfsizligining eng yaqin yoki ichki ishlar organlari idorasiga hodisani qayd qilish uchun bora oladilarmi, deyapti. Ko'plar avariya holati, endi yo'l transport hodisasi yuzaga kelgan paytida imkon qadar boyagi ГАИ ko'rmasin deydi, tezroq ketaylik deydi, o'zaro kelishaylik deydi. Shu holatda ГАИ dan qochish holatlari yoki ГАИ dan yoshinish holatiga o'tadi. Aslida o'sha joy hech kimga zarar yetkazmagan holatda ham, ko'chada ko'p haydovchilarni so'raydi, hech kim zarar yetkazmagan holatda, mana singan, chiqqan yoki bir o'lim holati bo'lmagan bo'lsa, haydovchilar agar faqat moddiy zarar bilan, ya'ni moddiy zarar degan avtomobillar bir birini mana faralari sinishi, kichik anavilar moddiy zararlar bo'ladigan bo'lsada, buferlari sinishi yoki qanaqadir shilinishlar bo'ladigan bo'lsa, uni faqat o'sha ustaga olib borish yo'li bilan tuzatadigan bo'lsa, ular bora oladilar ГАИ ga borib. Mana, bora olmaydilar deyapti. Ko'plar endi ko'chadagi, yo'llardagi ko'plar qochib ketib yo boshqa qilib aytmagan ГАИ ga, o'sha uchun ham ko'plar bora olmaydilar deb savolga javob beryapti. Bora oladilar, bora oladilar. Bora oladigan javobimiz ham to'g'ri, lekin nima qilamiz? O'sha borish uchun biza hodisa chizmasini taxminiy tuzib va uni imzolab bora olamizda, bora oladilar deyapti. Mana bu joyda biza o'sha joylarini xuddi fazoviy o'sha urilgan holatlarini to'rtta tomondan столба bo'ladimi, qanaqadir obyekt bo'ladigan bo'lsa, o'lchab borsak bo'ladi. Nimaga degan paytida, ertaga o'sha moddiy zararni videoga, hozirgi kunda videoga olsa bo'ladi. Hozir oldinlari qog'ozlarda o'lchab, yo'llarni nomlari, boshqa nomlarini chizib borganlar ko'plar o'sha ГАИ ga anaqa qilish uchun, tasdiqlatib qo'yish uchun. Chunki ikkalasi ertaga shu moddiy zararni jabrlanuvchi kuyib qolmasligi uchun rasmlarini chizib borganda. Hozirgi kunda video, mana, telefonlar, hammada gadjetlar bor, telefon apparatlari bor, o'shalarni hamma joyini, avariya bo'lgan joyni съёмка qilib borib, ГАИ ga ko'rsatib, tasdiqlatib qo'ysa bo'ladi. Nimaga degan paytida, ertaga qanaqadir bir boshqa yo'l transport hodisasi bo'lib, bularni izlab topib baloga qolmaslik uchun o'sha narsani. Mana, komandir ikkita yo'l transport hodisasi, ikkalamiz shu kimnidir aybi bilan shunday bo'ldi deb, aybi bor odam bo'yniga olsa, ana, aybi bilan bo'ldi, shunaqa holat bo'ldi, tuzatib beraman bizaga, masalan, ertaga ustaga borib anavi ushlab muammo qilmasligingiz uchun bitta anavi ruxsatnoma yozib bering desangiz, yozib beradi. Ikkalasi kelishib olinglar deydi, ha deydi, videoni ko'radi, yozib beradi, hech qanaqa xavotirli joyi yo'q. Shuning uchun ham sizlarni testli javoblaringiz uchun, ham yo'llarda so'ragan haydovchilar uchun ham aytib o'tyapman.